Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Аллахумма салли ва саллим аля сайидина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Амма баъд. Хурматли мусулмонлар, Аллоҳ таоло садан рози бўлсин. Бугун сиз билмаган маълумотларда айтиб бермоқчиман Аллоҳ учун. Мана ҳозир ислом динида иккита байрам бор. Айдул фитр ва Айдул адҳа. Қурбон байрами. Иншоаллоҳ shu bayramlarda kunlarni ustad turibmiz. Alhamdulillah va Allohga hamdar bo'lsin shu kunlarga yetkazganiga. Ana endi hurmatli musulmon birodarlar, har bitta insonda niyati bor. Ko'p insonlar Alloh uchun qo'y so'yishdi va mol so'yishlikdi va tuya so'yishlikdi niyat qilgan. Alloh taolo yetkazsin va qo'y so'yib faqirlarga va qarindoshlarga va xalqqa tarqatishni xohlaydi. Allah razı olsun. Ve kaysi bir Müslüman radarın kudreti yetmeydi. Qurbonlik qilishlikka. Lekin ular ham xursand bo'ladi ki bugun Aydul Adha yani Qurbon bayrami deb. Alhamdulillah. Chunki bu İslam'da kelgan bizde chiroyli bayramlarimiz. Ana endi hurmatli Müslüman radarım. Sizga o'sha qurbonlik qilayotgan musulmon birodarimga bir nasihatim bor va sizga sahih hadisda aytmoqchiman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, agar qaysi inson qurbonlik qilaman desa, niyat qilgan bo'lsa, qasd qilgan bo'lsa, u kishiga mana shu ishlarda harom deganlar. Soch olishlikda tırnoqni qaltalatishlikda va badandagi junlarni olishlikda harom qildilar. Hattoki qurbonlik qilganingiz kunigacha. Endi shu hadisni sizlarga sharhlab bermoqchiman. Agar qaysi inson bu yil qurbonlik qilaman desa, Zulhijjani 1-chi oyini ko'rgan bo'lsa, to 10-chi Zulhijja kunigacha sizga soch olish mumkin emas. Soqolni qirmaysiz, mo'ylovga ham teginmaysiz, tirnoq olmaysiz, badaningizdagi junlarga teginmaysiz. Bu sizga harom. Qurbonlik qildingizmi? Sizga joiz, lekin cho'milsangiz sizga bo'ladi. Ki yana bir narsani eslatib aytmoqchimanki, agar siz qo'y sotib olmagan bo'lsangiz, qo'y niyat qilgan bo'lsangiz, sizga joiz emas. Sochingizni olmaysiz, tirnog'ingizni olmaysiz, soqolingizga teginmaysiz va badaningizdagi junlarga. Shu bizda insonlarda shunday xatolari bor, balki bilishmas. Qurbon bayramdan oldin qo'y sotib olgani borsa, 2 kun oldinmi, 3 kun oldinmi soqollarini qiradi. Cho'milib, sochlarini kaltalatib boradi, o'zlariga qaraydi, lekin bu xato. Keyin yana bir xillar xato tushunishi mumkin. Ayollargacha farzandlarga ham yo'q. Bu hadis kim xos niyat qilgan bo'lsa, masalan men, meni oilam bor. Men niyat qildim bu yil qo'y so'yishlikka, faqat menga soch olishlik, tirnoq olishlik, badandagi junlarni olishlik bular menga harom. Oilam, qizlarim, o'g'lim, tirnoqlari o'sib ketgan bo'lsa, ular oladi. Alhamdulillah. O'g'limni sochi o'sib ketgan bo'lsa, sochini kaltalaydi. Ana shunday, hurmatli musulmonlar, bilmagan musulmon birodarimga tarqatinglar. Alloh taolo bizni yana yilga, yana mana shunda Aidul Adhaga va Aidul Fitrlarga yetkazsin va har bir xonadonda faiz baraka bo'lsin va Alloh taolo sizlarni baytiga chaqirsin. Va Alloh taolo bizni hidoyat yo'lidan chiqarmasin va Alloh taolo bu vaboni bizdan ko'tarsin. Amin ya robbil alamin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarram xon o'g'li, xos musulmonlarga assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah. Yangi oy chiqdi, alhamdulillah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah.